Bugun 6-oktyabr, hozir soat 1, обед bo'ldi. Ну, 1dan 20 minut o'tdi, обед bo'ldi. Man hozir обед da chiqib ketman. Hozir aytgan ishim, boshda aryan eshik tarafini, bog'ni eshik tarafini tekizladimdan suv sepdim. Endi buyog'ini to'proq qatladim, olib, chalaklab, hammasini timelapsda oldim. To'proqni shu yerdan oldim, yarmini berman, yarmini berman, shu yergacha edi. Endi giramizdan beramiz. Suv sepib qo'ysam qurishi mumkin ekan, lekin shlang surib chiqish kerak hozir buyog'ini. Shlang surib chiqaman desam, hozir qanday rasvo aytaman, aryan taraf hali loy, qurib ustida tekkani yo'q, bu chiqib bo'lmaydi. Uyni ichidan chiqaman desam, qanday rasvo aytaman. Kameramiz zaryad bo'libdi, 2 soat turib, quruq timelapse oldi. Videoni keyin davom ettiramiz. 7-oktyabr, soat 11. To'y mojarolari videosi davom etadi. Biz hozir Temur jo'ram bilan man oqshom to'proq yayib tuzatgan yerda shoxalar beklab turadi. O'sha shoxalarni kirib oldik, endi qatnab turibmiz ichana. Hozir chiqib ham Temurjon bilan tushtiraman. Obunachilar bilan salomlashib berasizmi? Ko'rinib turibmikansan? Mana Temurbekni o'zi shoxalarni hozir qatnab turibmiz. Bu yerda hamma beklanib yotadi. Kesib, chopib, ortiqchalarini yana asosiy yaxshilari qoldi. Endi yana ortiqchalarini kesib oldik. Hammasini hozir ichini qatnab turibmiz. Xudo xohlasa. Ha, birisi. Ha, o'zing ketasanmi? Ketaverasan. Yo'llaring bo'lsin. Gap yo'q. Biz buni olamiz yana. Chapamiz buni. Mana biz hozir shu aynalarni endi boq tarafga o'tiramiz. Bu yerda shunday ramkali aynalar bor. Bu yerlarda hamma o'rinlarni olib bo'ldik. Taxladik, kirizdik, o'tirdik. Mana qarashib o'tdi. Обед vaqti bo'lib qoldi. So'ng kelgandan keyin обед etamiz, xudo xohlasa. O'sha bismillah deb boshlaymiz. Oldik. Birdan birdanmi? Ikkidan ikkidanmi? 3 ko'plik yetar-u. Kuch quvvat chora. Do'konga ortib qaytamiz, tuxum olib qaytadi, обед lar pishirib bermay aka. Klassika ishqibozi. Авторский права tashamasa bo'ldi muzika uchun. Обед ni pishirdik mana. Choyni damladik. Bunda kosa. Xudo xohlasa, Temurbek bilan обед chekamiz. Arkada quyosh ko'rinib turibmi? Ha. Qarayib turibmi? Yo'q, nima? Ha. Videoda olingan krossovka bu. Зеленый. Haki. Google'dan qarab ko'rdimda. Yo'q, men haki bilaman. Skladdagi skladda ishlaydi. Да. 35mi, 34 yo ranglari yomon chiqqan. Biza qizildan deganimiz aslida qizil emas. Oqda degan ranglarimiz aslida oq emas. Boshqacha ranglar ham bor edi. Да. Aytadi-ku, agar oq qora bo'lib chiqsa-chi? Qora oq bo'lsa-chi dedi, ko'rganmisiz? Yo'q. Agar Moskvani odami, men Peterni odami. Bunda biz ham tuxum olib ketgan do'kon shu. Shuni olib ketdik, tuxumni pishirib yedik, обед ni. Обед lanib bo'ldik, endi Temur jo'rani uyina uzatib berajakmiz, chunki bu bola ночь da ishlaydi, tunda ishlaydi. Haftada o'zgaradi, там bir hafta ночь, bir hafta kunmi? 3 smen kechda, 3 smen kunduz ana ishlaydi. Bo'ldi. Hozir endi 3 kun kechda ishlasa kerak, shuning uchun kunduzi biz ozgina chaqirib oldikdan majburladik ishlasha. Normal ovqat bermay, tuxum berib yuboryapmiz, aldab. To'yimizda yeysan endi, xudo xohlasa. Cho'tki. To'yim. Yaxshi pishiraman axir. Ma'lum. Keyin gaplashamiz. Cho'p bo'ladi. Ha, bu yerlar uylar qurilib ketgan bu yerda. Shohona uylar yana. Ko'chalar, uylar, yo'lni bo'yida do'konlar, mashina salonlar, zapravkalar. U ketib borayotir mana bizning qahramonimiz. Bugungi kunimiz обед gacha Temur bilan o'tdi. Uyning ishlarini qarashdi, taxlashtirdi, qayta порядка endi peshinda chiqib o'rinlarni taxlashtirishim kerak. Shu bilan bog' yana bitta o'zini keladi. Biz oqshom taxlashtirib edim, bugun yana o'rin tashladi, kamera rasvo bo'ldi. Bu ichan ko'chalar, bizdan uyga chiqadigan ichan ko'chalar, to'proq kamera. Ishni boshlasam ko'rsataman, hozir uyga boringcha yo'lni ko'rsatish niyatim yo'q. Chunki qiziqarli narsa yo'q ko'rsatish arzigulik. Shuning uchun mabodo ishni boshlasam yana yaqaman videoni.